Ana biz o'tiribmiz. Bolalar bilan. С Новым годом, как узбекский слово вот. Yangi yil bilan. Yangi yil bilan. Esdan chiqib Mana bunaqa narsalar ham qo'yib qo'yiladi adnani boshiga. Buyoqqa mayli, biz ham yaqindan tushaylik. Yuz olasiz qanaqa? Avval men didorim ko'rishib. Mana o'rtasiga. Ne? Mana bugun mehmondorchilikda o'tiribmiz ekan, mana yangi yilni kutib. Mana shu akalar bilan polni mana ves asakaliklar mana. Bayram mana shunaqa bo'ladi, ko'rib olinglar. Mana topdim. Nimani istayapsiz? Dollar chiqadi. Telefonni ham topib oladi, sharmanda odam. Dollarni ko'rmaganmiz, ancha bo'ldi. Endi Rossiyada dollarni qayerdan topamiz? Rubllar olasizlar. Endi uydagilar ko'ryapti. Shu dollarda uydagilar ko'ryapti. Bizda 10 ming so'mlik rubllar xolasizlar. Yangi chiqdi, bizga keldi birinchi marta ko'rsatamiz. Xudo xohlasa yaqinda rasmlarni ham qo'yib yuboramiz mana internetlarga. Mana hamma nomidan bittadan salom alik. Vaqt tugab qoldi na. Sayti bor. Yana bitta saytim bor. Ya bizga oladi keyin podval Yo'q, etdimi? просто Voy asalim guli degandan. Gulinglar ham ko'payib ketyapti, kuttirishsanglar. Gulinglar. Ay tusham tushmadim bilaylik ya. Gulli edi.